Dam. Vur. Ya, nima qilagin? Ergash. Nima qilagin? Odam yuragini urasan, qara. Yo, nima qilasiz? Ketmatda bo'yla, bravo, derazasi. Yeringni ichiga qara bo'lmaydi, qara. Mana bu archalaringni hammasini xomtoq qilish kerak. Sen menga bitta mana bu sheslaringni aytsang, bitta qaytchi chiqarib bersa, men buni zakon butab qo'yaman. Ha, qarang, iltimos. Ha. O'zimiz qilamiz. Menga qara, sen men mahallani bilasan. Ana beringiz. Oling iltimos, qo'shilmang. Men bilasan, qara, mahallani zam raisiman. Menga san orqali gap kelsa, menga chidolmayman. Qanaqa jiyansan? Bu yerga sizga gap tegmaydi.